Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filialining MedStars jamoasi. Jamoada rektorning qizi bor. Hakamda Bekzodning o'zi bor. Olim akaning bir aytgan so'zi bor. Hey, olim akaning bir aytgan so'zi bor. Xudo omadingni bersin. Ustozlar yo'lini bersin. Ya assalamu alaykum Toshkent. Ya mana o'tgan yil 2-chi o'rinda vitse chempion bo'lganimizdagi eng katta yutug'imiz hakamlar bilan shunaqa qalin bo'lib ketdik. Haqiqatan. Hamma ishimizni bitirib beryapti. Haqiqatan. Mana masalan yaqinda o'g'limni bog'chaga qo'ymoqchi edim. Mana oldi bu bog'chaga joylashtirib berdi. Rahmat. Keyin o'zimda bir qo'shiq aytishda sinab ko'rmoqchi edim. Mana Bobur Mavrod shunaqa she'r yozib berdi. Keyin endi Toshkentda yashashim kerak, uy olishim kerak. Uyga ishim tushdi mana. Tilmirdagi o'zi qurgan uylardan bittasini menga olib berdilar. Lekin shundan keyin bitta narsani bildim-da. Nimani? Men bu yerda qizini tushunmaysam, uyqurishda ham tushunmaganman. Nima bo'lib qurib kelgansiz? Islom, qachon qarasa shu hakamlar ustidan kulasan, kulasan, kulasan. Ha, undan ko'ra bularga bir maqta, bularga bir sovg'a olib kel. Ya, sovg'ani zo'rini olib kelganman. Nima olib kelding? Mana, Moldovaga shaxsan Buyuk Britaniyaga borib turib, qirolicha Elizaveta 2-chini tojini o'g'irlab keldim. Ya, tentak. Bo'l, qamalasan endi, tamom. Ya, endi u qamalmayman. Chunki endi ularga kerak emas. Chunki Buyuk Britaniyada Charles 3-chi degan yangi erkak kishi qirol bo'ldi. Endi o'lsin, erkak bo'lib turib, jenski narsani taqib yurmasa kerak. Biz qo'ng'iroqlarda bir gap bor. Aha. Jeb to'ymagan. Hey! Ko'p jiydi. Hey, o'tgan yil finaldan keyin eng zo'r chiqqan biz bo'ldikmi? Aha. Hey, mening chiqqan joylarimda bitib-bitib kesib odamlar Telegram, Telegram, TikTok, TikToklarga tarqatib yorgan. Men chiqqan joy odamlarga yoqqanda. Bova, bova. Men chiqqan joyim sizga yoqdimi, yo'qmi? Sen chiqqan joy faqat otangga yoqqan, tushundingmi? Qiynalmay kelib oldingizmi? Qiynalmasdan keldim, nima ham qiynalaman. Hamma yo'llar Toshkentga yiltadi, to'g'rimi? Qolaversa borqo, bu Toshkentdagi sharoit uncha-muncha joyda yo'q. Haqiqatan. Ey, mana Hasan Husan degan ikkita egiz bizning bachalar bor, qo'shni bachalar. Shular Toshkentga kelib biznesni qilgan, hamma narsani zo'r qilgan, shular meni kutib oldi. Hasan Husanga gap yo'q ekan. Ya, qo'y. Hasan Husanga gapchim, gap yo'q bachalar ekan. Men Qomatiga gap yo'q lekin. Figuraga gap yo'q lekin. Hasan Husanga gap yo'q lekin. Buni egiz bachalarda aytaman bizni hamshiralar. Bo'l, tinchlikmi? Tinchlikmi, qo'lingizga bir qamchi ushlab olibsiz. Ha, bir uyda yotib edim, olimjon telefon qildi. Ha. Qiziga borasiz dedi, xo'p, zo'r ekan dedi. Tulpor bilan o'ynaydi-sa, ko'pkari chobamizni o'ylab yugurib ketdim. Mamamın qo'lida nima pampers? U pampers, bunga ham o'lda ham telefon qilgan, qiz o'ynaysiz bolalar bilan dedi. Bola-bola da sahnada nima qilib qo'yapti, bolalarga olib keldik. Ega bo'lishi mumkin emas. Ammo Toshkentga kelgan bo'lsanglar, endi qayerda turibsizlar endi? Ye, ulim, san so'rama, men aytmay. Bilasan, mehmonxonada turibmiz, lekin ikkita xonada turibmiz. Ye? Ha, bu er xotin degani bitta xonada yashamaydimi? Ye. Qagar taytimmisan sen? Qanday ichkin qilib bitta xonada turamiz? Qanday ichkin qilib bitta xonada turamiz? Kallang joydami seni? Yetdi. Nima sabab bor?
xurrak och. Sabablar bor. Endi bu bahona emas, 50 yil deganda odam o'rganib ketish kerak edi. Seni ham kampirning xurrak otsin bilasan, o'tmani yaqin. Lekin Toshkent juda o'zgarib ketdi. Qoyilay, yildan yilga o'zgarib ketdi. Mana Yunusobod tomonga o'tgandik. Yo'llari shunaqa teki. Bularning hokimi ishlayapti-da. Mana bu yoqlarga o'tsak Toshkent City osmon o'par, binolar dahshat. Bularning hokimi ishlayapti-da. Lekin kechasi Chilonzorga boruvdik, ko'cha to'la qiz. Bularning hokimi ishlagandan keyin qolganlar ham ilhomlanib ishlayapti-da, mana. Uytamız büytamız çorakta Cirtamız! Cirti hamra Yana bir bor assalomu alaykum. Demak, Medstars jamoasi o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda ilk sahna ko'rinishi bo'ynida qitig'i bor qiz. Menga qara, kecha uni qitig'i o'lib qoldi, boshqa narsa yo'q. Aytamiz. Avvallari o'zi gaplashgan qizning to'yida boshlovchilik qilayotgan bola. Mana to'yimiz ajoyib kayfiyatda davom etyapti. Kelin va kuyovlarimizni kelinimizdagi belidagi xoldek bir-biriga yarashtirishlarini qarangizlar. Ko'ramiz aytsizlar. Dekan va zam dekan suhbati. O'rtoq dekan. O'rtoq degan biz mana uzoqqa borishimiz uchun birinchi o'rinda korrupsiyani yo'qotishimiz kerak. Korrupsiya borku, hamma narsani dabdala qiladi. O'shaning uchun korrupsiyani yo'qotib, martabamiz ulug' bo'ladi o'shanda borku. Ana shu narsani ishxonada aytganingda hozir qamoqda o'tirmagan bo'lardi. Biz davom etamiz bizda. Chekka bir qishloqda rus tili darsi. Xona. Xo'p. Zdravstvuyte, bachalar. Hamma sadetiz. Сегодня тема Чингиз Айтматов ок кема. Кечирас, ок кема нима дахли бор бу якка? Мен қара Бобуржон, бу қофия, түшүндүңбү? А. Фамилияң нима еді? Бабамуратов. Бабамуратов, бахонг два, пожалуйста. Понятно было? Эй, менге понятка окума. Хоп. Bugun kito navbatchi. Ya navbatchi. Ya navbatchi. Tez doskalardan vlajni qilib kel. Vlajni nima? Xullab kel, xullab kel. Yes. Ey. Yes ingliz tilida bo'ladi. Bu ikkinchi para. U meni ham aytaman uni. Tushundingmi? U boshqa inglizcha aytma uni. Okay. Familiyang nima edi? Nemat. 5 5 qo'yib qo'yaman. Xo'sh, сегодня серьёзный тема падеж. Padesh, это русский. Kechiras, shu birinchi padeshmi, ikkinchi padeshmi? Bobam radi, bul endi mana русский литература degish dars bul. Aha. Konechno ikkinchi padesh bo'ladi. Birinchisi o'zbek mahalla bu. Xo'sh. Hop, hop. Здравствуйте, учитель, извините, опоздал, потому что больница в укол принял за эту. Ko'p bidillama, nima kech qolding? Вот я сказал, болезнь был. Это факт мен сказал, чундыңма? Габр. Я серьезно сказал? Бұйырда факт серьезно сказал, мен қаламан, чундыңма? Нема кеч қалдың деп, мен сені. Вот говорю же. Пожалуйста, чундыңма? Понятно болады. Көп понятки оқыма менге, бұл мұрат. Домла, домла, сізі директор чақыр япты. Расиядан мехмонлар келген екен, алдыға шығар екенсіз. Вай, маңшы директорым вообще сказал да. Бар, айт. Domla uxlayapti de. Ha, bo'ldi, Domla spit ekan deb qo'yaman. Shu bo'lsa grip de. Ha, bo'ldi, bo'ldi. İskender aka, mana İskender aka, mana siz ustozimiz, sizga shu anchadan beri bir narsa so'rayman deydim. Hozir so'rasam bo'ladimi? So'ra uka. Mana nechinchi yildan beri qizda qatnashasiz? 2007 15 yil bo'pti. 15 yil bo'pti. Mana shu 15 yildan beri qizdan qatnashasiz-da. Biron bir shu qizdan ko'nglingiz qolib ketishi yoki boshqa bir proyektga o'tib ketishda bir o'ylab ko'rganmisiz yo'q?
O'ylaganman 15 yil davomida ko'p kallama kelgan, lekin boshqa proyektga yoki boshqa joyga o'tarman, muxlis toparman, olqish toparman, pul toparman, lekin qizga bag'ishlagan 15 yil umrimni qayta topolmayman. Rahmat sizlar bilan Medstars jamoasi bo'ldi. Medstars kulgi ila sog'lik tomon bir qadam.